Supermenni ko'rgansizlar, to'g'rimi? Bu faqat kinoda, hayotda yo'q narsa. Man hozir sizlarga gullar uchun beriladigan Supermenni ko'rsataman. Bu hayotda bor narsa, praktikadan o'tgan va вообще zo'r effekti, ko'rib vau deb olasiz. Videoni oxirigacha ko'ring, juda ham foydali bo'ladi. Balki sizga kerakdir bu narsa. Mana bu gullarni Supermeni bo'ladi. Super Drive, bu чистый американский dori. Bu do'dan paytli ishlab chiqarilgan, ular hali ham foydalanishadi. Xo'p, buni effekti juda ham zo'r, o'rtoqlar. 14 kunda ta'sir qiladi. Bittada bilasiz, haqiqatdan foydali narsa ekan deysiz. Avvalo Alloh, endi biza sababini qilib ko'rganmiz, o'sha praktikadan o'tganligi uchun sizlarga yaxshi maslahat beryapman, o'rtoqlar. Lekin bu arzon narsa emas. Mana shu turishi qimmatroq. Agar narx qiziq bo'lsa, kommentariyada nechi pul deb yozib ketinglar. И gulni yaxshi ko'radigan, gulini gullata olmayotadigan, gullata olmayotgan, o'ziga keltira olmayotgan, boqishni bilmayotgan tanishlarga yuborib qo'yinglar. Kommentariyada shuni narxini so'rasanglar, yozib yuboramiz javobini. И arzonchi varianti ham bor. Buni kichkina флакончик ga упаковка qilib, sizlarni o'ylagan holda arzon variant qilib qo'yganmiz. Tilim ham jingalak bo'lib qoldi. Obuna bo'lib qo'yinglar. Sog' salomat bo'lishga majbursizlar.